Taksimi? Onangni eri. Adam-ku. O'tir mashina. Kiraydagi. Bizani Oloddagi eng qimmat restoranga olib boring. Ha. Bo'ldi. Olib boramizda. Qizim, sizga bir gurring bor. Ha. Bitta kuchuk ha, qizlar bilan yurganda. Ha. Uni dadasi taksi urar ekan, uyda mol qarar ekan, yerlar o'g'dar ekan. Ana shunaqa ekan. Kuchuk qizlar bilan yuriydi. Umuman farqi yo'q ekan u kuchuga. Ana shunaqa ekan. Mani jonim unaqa emaslar, mani jonim stilistlar. Manga har kuni подарок, romantikalar qilib beradilar. Ha. Mana biza ham jonim bilan yaqinda Dubayga uchib ketamiz, ha, jon? Qaysi pullaringiz? Ayting, tushuntiray. Olotdagi 10 yillik.